Sanga desa nima qilasan? Otoyoq. Hali yo'q. Hozir qo'yib qo'yibsiz. Ha, Fatima? Hop. Tushyapman. Alo. 내가 모으는 돈. 가자. 혜인이 데리러. Fatima! Yur! Qayerga ketasan? Qayoqqa ketasan? Hı? Voy. Qayoqqa ketasan? Oyni meni tashlab ketdi. Chach. Tilladim. Chalg'uy sochini. Meni turkni tilladim. Qayoqqa? Mayga ketdi. Sizlar qayerga ketyapsizlar? Ha? Aytchi. Shunda videoga otganingga qaraganda nimadir nimadir borga o'xshaydi. Nimadir borga o'xshaydi, nimadir bor ekan. Tagida nimadir bor, tagida nimadir bor. Nima ekan, shuni topolmayapman. Qayerga ketyapmiz? Yaxshi, yaxshi anaqaga. Yaxshimi? Savob ishga. Savob ishkam. Ha. Nima? Nima ish? Padarkam. Nima kimga? Kimga? Menga ham savob ish. Yo'q. Topolmadim. Nima? E? Nima? Buvimga. Makkaga jo'natish. Rostdan. Ha? Qachon? Yo, 12-da o'xshab qolsa, yo 20. Zo'ru. Bechora ana kuni aytyotibdilar, to'rtta qo'y boqib qo'ydim, semirtirib qo'ydim, boqib Makkaga ketaman deyotibdilar. Bechora qo'ylar yonlariga qolibdi. Endi to'rttani ko'paytirib sakkizta qiling deyman. Yo'q. Birinchi eshitish, san birinchi marta. Yo'q, zo'ru. Вообще xursand bo'lib ketar ekanlar-da. Sen biladimi? Ha. Yaxshimi? Ha, sen ham borasan. Nimaga? Buvimga qarashga kimdir borishi kerak. Qo'shaverasan. Kim bu? Nima kim nima g'alati gaplar gapirasan? Yo'q, buvimdan ham ko'ra men xursand bo'lib ketyapman. Xursand ketasan. Sanchi, o'zing bormasang ham olib berganingga qanaqa xursand odam qani edi, nima desam bo'ladi, tushuntirib berolmayapman-da. Man ham qani edi olib bersamda, shunaqa baxtni man ham ana his qilsamda. Yo'q, birga olib berdik deyaveramiz. Voy! Yo'q, birga olib berdik. Ikkalanglar nevaralar. Voy, yo'q. Shunaqa deysanmi? Shunaqa deyman, nima deyman? Robiya, buncha yaxshisan, ha? Faqat shunaqa payt yaxshisiz. Yo'q, anaqa farishta deb ketasan. Qanoti bor, farishta bor. Qanoti yo'q degan. Qanoti yo'q, farishta bor. Shunaqa bo'lib ketasan bir xil payt. Rosa yaxshi ko'rib ketaman. Voy dod. Voy. Ko'tara olmayman bunaqa gaplar Shu gapiraman. mani opammi deyman. Voy. Yaxshi ham olim tug'ib bergan ekansan deyman. Tavba qiling, Alloh Alloh. Rostdan Robiya, qara, shuncha boshqalar qilolmagan narsani qilib beryapsan-da. Baraka top. Robiya, boringga shukur. 여기서 잘 거예요. Shohida kim? 하나만 또 turamiz. 지난번에는 엄마 맥게 보내드렸잖아요. 이번에는 할머니 보내겠습니다. 와우. 기분이 너무 좋아요. Hali manga SMS yozib beruvdingiz-ku. Pasport olib kelgansiz? Kimni pasportini? Shu boradigan ziyorat. Yo'q, hali chiqmadi dedim. Voy, uzr, pasport olib kelgansiz. Oddiy pasport, nima bo'lmasa, u oddiy pasportlarni tashlab berib tura olasizmi? Yo'q, buni ham tashlab bera olmayman. Просто ismlarini yozingda. Sanga desa nima qilasan? Shundan ketib qolaman. Buvimga hamroh bo'lib olib kelasanmi? Nevaralaringizni oldin. Robiya qizingiz nomidanmi? Robiya nevarangiz nomidanmi? Qachon? Meni 기다려요, 엄마 손. Onam jahl qilib ketadi. 우즈베키스탄에서 이런 생선 먹어요. 이따가 이거 사서 가족과 함께 먹을 거예요. 너무 맛있어요. 말리는 것도 있네. 우즈베키스탄에서 이제 생선 먹어요. 알았어. 맛있어. 이거 너무? Sho'rttakkina mazza. Dada videoga otdi. 아깝다. Anaqalarda yeb, mana shunaqa yeb beradida, maza qilib. 응? 알았어. 알았어. 가자. 갑시다. 갔다 올게, 선아. 네. 알았어요. Suv emasmi unga? Yo'q, qo'ylik. 어, 떨려요. Mana bu o'tirish, mana bu o'tirish kerak ya. To'xtab. Kiravering ekan. Buva? A, unaqa sotolmas ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Orqamachasimi? Yo'q. Yaxshi, rahmat. O'zi yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Voy, asal qizim, yaxshimisan? Qizimmisan, yaxshimisan? Yaxshi, o'zi yaxshimisiz? Nasılsın? Kızımsın? Rahmat. Salam. Assalomu alaykum, buva. Assalomu alaykum buva. Rahmat. Assalomu alaykum, Zilola opa. Yaxshi, rahmat. Yanımda tursun. Lazım sohbet. Kelinglar, o'tiringlar. O'tirib turing. Fotima salom bermadi. Assalomu alaykum. Asal qizim, yaxshimisan? Qizimmisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Qo'llaring yaxshimi? Rasmga olinglar, ben Ovatda, ovat. Keling, Muxtabar xonim. Hammadan ko'p rasmga buni olinglar. Rasmchi bu. Xola duo qiling. Qani Duo qiling. Allohu akbar. Sog' bo'ling, eson-omon yuring. Bu sizga nevaralaringizni nomidan. Voy, bu Umragami? Voy, voy, buni ya yaxshi. Rahmat bolam. Joning sog'. Tabriklaymiz xola, sizga ham nasib qilsin ilohim. Juda yaxshi bo'ldi. Ana nevaralaringdan buyukdi. Nasib qilsin. Baraka topinglar, baraka topinglar. Kunlaringlarga baraka bersin Alloh. Ochoq qo'yibdi, rahmat. O'tir, o'tir, bitta duo qiling nevaralaringni. O'tir endi. Tabriklashmoqchi. O'tir. Tabriklaymiz xolajonim. Bizga ham bersin, bizga ham bersin. Bolajonim. Alloh rozi bo'lsin. Bizga ham nasib qilsin. Ishlaring bitibdi. Chiroyliligini. Oh, umra yo'llanmasi juda yaxshi. Iloyo buyursin. Qani, men endi bitta qo'ling. Rahmat, bolam. Alloh rozi bo'lsin. Juda yaxshilar, Robiya. Aymonim Hammani xursand qilib Qani, o'tirlaring. Yuvotgan paytimizda hajiga boraylik deb. Voy ana. Kim olib berdi? Robiya bilan Fotimami? Ha? Ikkalasi qo'shgandir-da. O'zi tabriklab qo'yibdi mana birato'lasiga. Qachongacha o'zi aytadi. Voy, qanday yaxshi. Voy, men har dekabr borib, balkim dekabrda yana birga borarmiz. Nasib qilsa. Judayam yaxshi. Voy, Xudoyo baraka topsin ana. Aytganingiz Biz uyimizga kelganda ikkita to'rtta qo'ydim, nechta? To'rtta qo'y semirtirib qo'ydim. To'rtta qo'yni semirtirib qo'ydim. O'sha qo'yni sotaman deb ketaman deb o'tiruvdilar. Mazali eshitib o'tiruvdim. Keyin Instagram titib o'tiruvdim. O'zim olib berar ekanman de, nevaralar o'zim olib berib qo'y, shu pullarni nima qilaman dedim. Keyin o'shasi rost skrinshot qilib oldimda. Ana labbayk Allohumma labbayk. Borib keling endi. Labbayk. Rahmat, baraka toping. To'rtta qo'yi sotaman deyotdingiz, yoningizga qolsin. Sotaman degandim, sizgina. Robiya boring. Ko'paytiring. Fermer bo'ladi. Asror. Asror. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Robiya, qanaqasiz? Assalomu alaykum. Voy, u maro bo'lsa, maro bo'lsa, onajonim. Yaxshimisan? Hm? Assalomu alaykum. Quvvat o'zi. Uxlayotgan bo'lsa turmiz. Asror. Alaykum assalom. Yaxshimisiz, aya, yaxshimisiz? Cho'miltiryotgandim. O'rg'onsizmi, aya? A, ko'rmaysizmi buni? Yo'q. Asror. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumizlar. Qani, chakagingiz o'zi kelib qolibdi-yu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kelining yor. Mashisaya, mani mo'g'oyo. Halvoga. Oldinga qo'yibsiz. Xursand bo'lib ketyapsizmi? Chek chegarasi yo'q. Bo'lmasam ichim qizib ketyapti. Xudoyim nasib qilsin, bolam, bizaga ham. Mana opam borib keldi, ko'rib keldi. Biza ham ko'rib kelaylik. Hali bilan Qalblarimiz ochilsin hammasi, bolam. Tan jonim sog' bo'lsin. Yaxshisizmi?